Samarqand viloyati yoshlar markazi binosi bugun bu yerga yoshlar taklif qilingan sababi bir necha daqiqalardan so'ng hokim, vazir va yoshlar uchrashuvi o'tkaziladi. Yoshlar o'zlarining muammolari, tashvishlari bilan kelgan. Bu jarayonlarni esa to'g'ridan-to'g'ri efirda ham kuzatish mumkin. Samarqand viloyat hokimligi axborot xizmati tomonidan ijtimoiy tarmoqlarda aynan mana shu jarayonlarni jonli tarzda yoritib borish ham kutilmoqda. Demak, kuzatamiz hokim, vazir va yoshlar uchrashuvida qanday masalalar ko'tariladi, yoshlarni qiynab kelayotgan qanday muammolar bugun o'z yechimini topadi. 2021-yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili munosabati bilan hokim, vazir va yoshlar uchrashuvi tashkillashtirildi. Unda Ichki ishlar vazirining birinchi o'rinbosari, Sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi mas'ul rahbarlari, Respublika xalq banki mutasaddilari, millatlararo va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi rahbariyati qatnashdi. Viloyatning turli hududlaridan kelgan yoshlar o'zlarining dard va tashvishlari, qiynab kelayotgan muammolari bilan bu yerga kelishgan. Aytish kerakki, rasmiy ruhda boshlangan va ochib berilgan mazkur ochiq muloqotni qolipdan chiqqan holda suhbat va birdaniga murojaatlarga o'tish masalasi o'rtaga tashlandi va bu yig'ilganlar tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Chindan ham mazkur muloqot ochiq va samimiy ruhda o'tkazildi. Sardorbek Rafiyev o'zining kredit masalasidagi muammosini dastlab aytdi. Unga esa viloyat hokimi quyidagicha javob berdi. Aqlmi? Ertaga qilib beradi. Familiyangizni ayting. Rafiq Sardorbek. Sardor, ertaga ham qilib beradi. Ertaga kech. Kech kuni ham qilib beradi, mana yozdi. Mayli, 5 kunda ham qilib bersa, qilib bersa bo'ldi. Men 3 ta masalani ko'tarib chiqdim. Birinchi masala, ya'ni uy bog'chasiga kredit olish masalasi, ya'ni o'zimga tegishli bo'lgan masala. Buni viloyat hokimimiz bir kunda xalqqa bersan aytdi. Mayli, 5 kunda bo'lsa xalqqa bersa bo'ldi deb aytdim men. Ikkinchi masalamiz ichki yo'llar muammosi. Ichki yo'llarni ham imkon boricha hal qilamiz dedi. Uchinchi masala esa men istiqomat qiluvchi Metan shaharchasi, ya'ni Ishxon tumanining Metan shaharchasidan har kuni minglab yoshlar maktabga, bog'chaga borib keladi. O'shanda piyoda yo'lkasining yo'qligi hamda svetofor yo'qligini shu muammoni ko'tarib chiqqandim. Viloyat hokimi bir hafta ichida men sen bilan o'zim borib, shaxsan qadamma-qadam o'sha yerga borib bu muammoni o'rganaman deb aytdi. Ya'ni bundan mamnunmiz, xursandmiz. Mazkur uchrashuvda yoshlar ishsizlik, kredit, yer ajratish, tadbirkorlik loyihalarini qo'llab-quvvatlash hamda subsidiya asosida uy olish masalasidagi murojaatlari bilan mutasaddilarga yuzlanishdi. Chunonchi, Gulruh Zayniddinova o'zi Oqdaryolik, ammo Samarqand shahridan subsidiya asosida uy olmoqchi. Ayni masalada esa u bir qancha muammolarga duch kelayotganligini bildirdi. Subsidiya uylardan olmoqchi edik-da. Bizlar o'sha boshlang'ich to'lovga 30 million ham taxlab qo'yganmiz. Prosta propiska masalasi qiyin bo'lyapti. O'zi asli Oqdaryodaman, ish joyim Samarqand shahrida. Bolalarim Samarqand shahriga nima qiladi? Hozir yagona darchaga borsam, aytayapti, propiska masalasi bo'lgani uchun o'zingizning rayon joyingizga subsidiya bo'yicha dokument topshiring deyapti-da. Men nomimda hech qanday kredit yo'q. Bemalol to'lay olaman. Boshlang'ich to'lovni ko'proq to'lab uy olishga imkoniyatim yo'q. Qurbon bo'lsin. Namanganda yo Toshkentda turgan bo'lsa, Samarqanddan uy olmoqchi bo'lsa, masalan, bor, masalan, shu subsidiyaga uy olmoqchi. Oilaviy sharoiti shunaqa. Menga taklif etdilar Samarqand shahrida ish. I Urug'aymoq Samarqand shahrida ish. Lekin propiska ham Toshkentda. Mumkinmi? Mumkin. Endi men nima uchun Samarqand shahrida uy olishim mumkin emas ekan? Bütün Toshkent shahrida propiska yo'q qilyapti. Shuning uchun noto'g'ri sizni aldadi. Ular aytishyapti, bir umr 6 oylik bironta qarindoshimnikiga qo'yaman, hammangni olib kelaman. Yolg'onda, bu korrupsiyaga olib keladi. Sizga uy beriladi. Mana shunda ertaga kimga murojaat qilsam bo'ladi? Hali o'zingiz o'ziga sizga o'zi murojaat qiladi. Hokim, vazir va yoshlar uchrashuvi o'z nihoyasiga yetdi. Aytish kerakki, bu uchrashuvda 60 ga yaqin murojaatlar eshitildi, tinglandi, muammolar o'rtaga tashlandi va murojaatlarning aksar qismi o'z joyida hal etildi. Hokim, vazir va yoshlar uchrashuvi aynan mana shunday ko'tarinki kayfiyatda Samarqandda bo'lib o'tdi.